Osmani sultanları. Sultan 4. Mehmet. Osmani devletinin 19. padişahı. Hüküm sürgen devri 1648 yıldan 1687 yılgacha. O Sultan İbrahim'nin Hadiç Turhan Sultan'dan doğulgan oğlu bolup 1642 yılı İstanbul'da doğuldu. 1548 yılı 8 Ağustos taxtga chiqqan vaqtida amdili 7 yaşda idi. Devletning boshqurilishi orda amaldorlari va Kösem Sultanning qo'liga o'tdi. Devlet tuzumi bargancha buzilgan edi. Kövrüklük Mehmet Paşa baş vezir bo'lib, İstanbul va Anatoliyada bexatarlikni asliga keltirdi va moliya ahvolini yaxshiladi. 1669 yılı Girit arılı ilindi. 1683 yılı Viyana ikinci qitim muhasirga ilindi. Biroq Avstriyaga yengilib qoldi. Avstriya, Malta, Polsha, Veniya va Rossiya qatorliqlar tuzgan muqaddas ittifoq guruhi 1683 yildan 1699 yilgacha Osmonilarga qarshi kurash qildi. Viyana qo'zg'olonining keyindan boshlangan yemirilish bilan Yevropadagi shahar va nahiyalar bir-birlab qo'ldan ketishga boshladi. Karlofcha kelishimnomasi bilan Osmonilar tunji qitim tuproqlaridan ayrilib qoldi. 4. Mehmet taxtdagi vaqtida davlat ishlaridan hamisha yiroq turdi. Haddidan ziyoda shikor-xumor edi. Davlatdagi bir qism foydasiz ishlar uning taxtdan tushirilishiga sabab bo'ldi. 1693 yili Adirnada vafot bo'ldi. Qabrisi Yangi masjid yonidagi maqbarada. الصديق فخرا وابن عفان البعر سلان والفاتح عثمان وابنتا شفين والغازي سليمان اسأل الرومان عنهم والمجوس